Bring it back. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Shuhrat akani abrigamiz. 2 haftadan beri ko'rishganimiz yo'q. Va Shuhrat akaga kattakon rahmat. 100 mingta bo'lishimga men yordamingiz ham tegan sizda. Rahmat. Ko'rdingizmi? 100 mingtadan o'tdimi shu? Ha, 100 ming. 100 ming, 1 ming. Qanday dedi? 100 ming, keyin yana 1 ming. 1100 ta. Shunaqa gaplar do'stlar. 100 ming 100. 100100 dedim yoki bilmadim. Do'stlar, Big vlog. New Yorkda mallga kelmaganimga ham juda ko'p 2-3 yil bo'libdi-da. Queens mall. Queens mallga. Biz hozir futbolka, mana hurimga narsa tiktirishga keldim. Hozir ko'rasa, Unknown degan kompaniyamda yozdirmoqchiman. No, this is print. I don't want to print. Mana do'stlar, Leeds'ga kelyapmiz narsa tiktirishga. Nima demoqchi edim, 1100 dedim. Yana shunga qaytdim. 100100, na? Shunaqa qaroqcha. Rahmat hammaga va qolamiz kepkaga. Juda kepkani xo'rini qimar ekan do'stlar. Yo, hozir telefon qilib so'radim-ku, yes, come dedim. That's why I was gonna walk there myself. Do'stlar, bular qilmaymiz dedi. Nima qildi? Without zip. Yes, look right here. Bo'yicha nima telefon qilamizki? Hozir qaytarib qilamiz. Qayerda joylashgansizlar deb so'raymiz-da. Mana bunaqa qilsam bo'ladi. Bu printer qiladi-da. Bu printer qiladi. Lekin men tiktirmoqchiman, mana bu yerga tikilib turadi. Stitch. Mana do'stlar, bu yerda ichkarida mana mashina yuvitgan joyda ham kofelar bo'ladi, bepul ichsangiz bo'ladi. Shuni hozir men ichaman. Mana bunaqani yozdirmoqchi edim do'stlar, bo'lmadi. Uzr, endi ertaga yozdiraman, chunki yozayotgan joyga telefon qilib so'radik. Bu yerda faqat oddiysini qilar ekan. Shuna qilib mana do'stlar, o'zbek. Ha? Qarangdan, New Yorkda o'zbeklar ko'rsam, ishonmaysiz do'stlar, hayda bittasi. Ko'ryapsizmi, 8 yil, bundan 8 yil oldin. Ko'rsa bo'lardi, agar bir yerda o'zbekni ko'rsa. Queensda ko'rsa, yes, xursand bo'lardi. 8 yil oldin. Birga. Hozir, qaramay o'tib ketdi, ko'rdik, assalomu alaykum. Salom bersak ham qaramaymiz. Xursandmiz, ko'payyapmiz, which is good. Bo'ldi do'stlar, endi ertaga boramiz, xudo xohlasa. Yana 1 sekunddan keyin ko'rishamiz. 1, 2, 3. Wow! Ana do'stlar, endi 2-chi kun. Ko'rib turganingizdek, biz hozir yana shunga ketyapmiz. Mana bu kiyimimga, rangi bilmam qanaqa ko'rinyapti. Mana shu kiyimimga Unknown degan kompaniya nomini yozdirmoq. Endi sariq o'xshayaptimi? Rang o'zgarar ekanmi? Qarang, yashil. Yashil, sariqmi? Shunaqa. Qarang, kameradagi yashil. Ya, o'zi yashil, sariq. Shunaqa. Dushanba kuni olasan deyapti. Hozir tashlab ketaman va dushanba kuni olasan deyapti. Mana do'stlar, futbolkan foyda, mana bu yerda tikib berar ekan. Mana mana bu yerga qo'yiladi. Ko'rmoqchiman, qanaqa chiqadigan. Hozir kompyuterda izlayapti. Qanaqa yozuvda yozishdi, qanaqa harflarda. Mana do'stlar, mana shunaqa mashinalarda tikilar ekan. Mana shapkalar, har xil. Oh, thank you. That's it. Thank you. Mana do'stlar, hozir qo'yib ketdim. Thank you. Okay. Thank you. I'll see you tomorrow, I guess. Okay. Oh, just in case. I'm not going to be here. So I can show the paper, right? You are the close mate. Okay. Got it. Yeah. All right. Thank you. Mano dostlar, hozir aslida kichkina yozuvni yozdirish $10 bo'ldi. Bitta hurriga, bitta futbolkaga, jemperga. Ertaga kelasan deb. Dushanba deyapti? Ertaga. Mano dostlar, bizlar hozir qayerga keldik? Toshkentga. Toshkent emas, Chicago'ga. Chicago'ga. Bobi,
Qayerga keldik? Chicago-ga. Chicago. Chicago. Ma, Chicago-ga. Yuklar orqada hammasi ko'rib turganingizda katta mashina oldik. Yuklar bilan mashinada keldik Chicago-ga do'stlar. Yangi obunachilar bo'lsa, bular meni jiyanlarim bo'ladi. Isming nima? Mubina. Sen isming nima? Ulug'bek. Ulug'bek jiyanlarim bo'ladi. Vlogim boshqacha qisqa, nima desam, bir tushunarsiz bo'lyapti. Chunki biz hozir boshqa mashinadamiz endi, bolalar yo'q. Chunki bizlar hozir kvartirani, ya'ni uy turadigan joyimizni gaplashyapmiz. Mana bu yerda qog'ozlarga qo'l qo'yish kerak, uy olishni. Mana men qo'l qo'ydim, aka, tekashi 80, you know. Shunaqa qilib do'stlar, hozir bizlar turibmiz mana shu yerda. Voy. Mana do'stlar. Xudo xolsa endigi vloglarim mana shu yerlarda bo'ladi. Xudo xolsa mana shu yerdan joy olyapmiz. Naperville bu ham avvalgi turgan joyim. Mana shu yerdan 5 minutlik uzoq. 5 minut mashinada 5 minut. Bobir mendan 10 minut uzoq, Durbek mendan 5 minut uzoqda. Hozir Bobirga telefon qildim. To'g'ri aytsam, Bobir ham Durbek ham bilmagandi. Chicago'ga kelganimda hech kimga aytmadim. Shuni hozir telefon qildim, qayerdasan dedim, uyda. Men Chicago Naperville'daman dedi. Shuni adresimni jo'natdim. Hozir kelyapti, hozir ko'rishamiz do'stlar. Kechagi videoni ko'rib o'tganingizdek, shunaqa qilib Los Angelesdan qaytib New Yorkga keldim. New Yorkda bir haftami, 2 hafta turib, mana endi Chicago'ga keldim. Endi hayotda har narsa bo'lishi mumkin. Agar hayotingizda negativ narsa bo'lib qolsa, negativ narsani pozitiv qilishga harakat qiling. Hech qachon masalan bitta narsaga harakat qilyapsizmi, o'xshamay qoldimi? U degani bir-bir o'xshamay qolmaydi. Ertaga o'xshaydi, ertadan keyin eventually biror kun u narsa o'xshaydi. Faqat bugun emas, bugun kuni emasdir. Balki men ham Los Angelesga borishimda yili 2018 yil emasdir. Mana bobram keldi. What? Nigga, where you been? Man, right here, man. Chilling right here. Sala, yeah? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sala, dosta. Qanchadan beri ko'rishmadik, bir oymi? Assalamualaikum. Boya tadiriki. Bor, kattar kechibdi. Meni endi security qilib ishga olmoqchiman, bor, ishga kirmoqchiman. Buni qila olasiz. Qo'yibdi. Hamma meni kamerada, meni katta deb o'ylaydi. Yo'q, do'stlar, mana ko'rib turganingizlar, qaranglar. Pash thing ekamiz-a, almost. Mana do'stlar. Qanday Durbek sog'ligasiz-a? Mana Durbek yaqinda ishga kirdi. Bugun birinchi kun anu intervyu-mi? Savol-javobga keldingmi? Ishga haydaldi. Hali ishga kirmasa haydaldi. Yaxshi. Yaxshi. Yo, seriyada o'zim ishga olaman dedim. No boy, I already got job, homie. Chelsea Penny yo'qsa, men yo'qsa ishlamaysan. Ko'zim bilan ko'rdim. Ano dedi, worker payment the putka $9 check. Per hour, boy. Okay, bunday qilsak. Tota. Bizlar hafta boshlab dostlarga yetmaz demak. What about this if I buy a Jordan every month, like yeah, Jordan? Where's that at? Buy me first. You got to work first. Firm funds is free, isn't it? Buray bir pul ishlaverish kerak. Qancha ko'rsatdim? Birinchi oy bepul ishlab beray, ikkinchi oydan ishlab boshlaydi. Mashina yutiryapmiz, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, yaxshi. Me and Metro don't need help. Miller pint to myself. Flew a porn star to ATL. Louis Goyard belt.